16 may 2025-yil. Kun botyapti. Big Bang shaftolilarimiz yetilish jarayoniga keldi, xudo xohlasa. Ko'rishlar mumkin. O'tayam serhosil, serdaromad. Hozirgi kunda teplitsada 30-40 ming so'm bo'lyapti sotilishi. Ko'rishlar mumkin. 3 yoshli daraxtimiz olgan mevasini 30-40 kilodan yuki bor har birini. 16 may holatiga o'rtacha bir hafta 10 kun qoldi pishib yetilishiga to'liq. Ko'rishlar mumkin. Farg'ona viloyati, Quva tumanida. Tolmozor shaharcha. Buni ko'chatlardan ko'paytirib qo'yganmiz. Nomerlarimiz 97 040 23 21. Bizni kuzatishda davom etadi. Eng so'nggi yangiliklar albatta bizda bo'ladi. Bittadan layk bosinglar, o'rtoqlar. Xudo xohlasa, bizni yo'qotmaslik uchun подписка ni unutmanglar. Bu zo'r bo'ladi mana. Ertaki eng asosiysi. Hosilni qaranglar, do'stlar.